Assalomu alaykum qadrli va qadrdon obunachilarimiz, qadrli do'stlar. Bugun biz yana ish faoliyatimizni ko'rsatishga qaror qildik va yana sizlarning e'tiborlaringizga qiziqarli bo'lgan videolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Albatta bizni tomosha qiling, bizni kuzatishda davom eting. Albatta birinchi bizda, keyin boshqalarda albatta shunaqa videolar bo'lishi mumkin. Mana shunaqa kanallar yopdik. Mana shunaqa havolandirma deyiladi. Mana havolandirmalar yopdik. Mana har xil ishlash jarayonlarida nima qilyapmiz. Bugun shu orada ish faoliyatimizda biroz ilgilar bo'ldi. Bugün mana shu Turkiyada ham, Istanbulda ham yomg'ir yog'yapti. Turkiya Istanbulda ham yomg'ir yog'yapti. Bu videoni 8-yanvar kuni video lavhada olyapmiz. 8-yanvarda bu video yozib olinyapti. Albatta mana shu ko'ribsizlar, mana shu mashinani bugun sizlarga ko'rsatishga qaror qildim. Mana shu mashina. Mana ko'ribsizlar, mana shu mashina, apparat. Mana ko'ribsizlar ishlayapti. Switchasi yonib. Mana bu lentachalari bor. Ko'ribsizlar. Ko'ribsizlar. Mana shu soch, mana shu tunikalar ketib, mana shu yerda kesilib keladi. Sizlarga e'tiborlaringizga havola qilaman. Mana shunda mashina mana ketyapti. Mana uzun, juda uzun. Kenan abi. Salom. Rahmat. Mana arkadaşımız Kenan abi. Salom deyapmiz. Mana ko'ribsizlar, mana shu mashinani ishlash jarayoni mana shunday holatda bo'ladi. Juda katta mashina. Mana shunday temir. Mana shunday o'ramlarda mana shu tunikalar keladi. O'zbekchada aytganda tunikalar keladi va mana qarangki, mana villa mana shunday holatda mana chetdan chiqadi. Mana shu joydan chiqadi. Mana ko'ryapsizlar, mana shunday ishlash jarayoni. Mana shunday chiqib, mana ko'rib turibsizlar, mana shu kompyuter. Mana kompyuterimizni mana ishlash jarayonini ko'rib turibsizlar. Mana shu kompyuterimiz mana o'chiriladi, yoqiladi. Mana bu yerlarda mana hamma narsa bor. Mana kompressorlari bor. Mana shu havo, esingizda bo'lsa sizga bularga havoni ko'rsatgandim. Bu ham havo bilan ishlaydi. Mana bu chetdan mana ko'rib turibsizlar. Tunuka mana chetdan chiqib bunday ketadi va mana bu joydan mana pastdan bunday chiqib keladi va bunday keladi. Mana ko'ribsizlar, mana shunday mashinani ishlash jarayonini bilan sizlarga e'tiborlaringizni havola qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Ayniqsa mana motorlarni ko'rsataman. Mana ko'rsalar faqat. Ko'rib turibsizlar, mana shunchalik katta mashina, mana taglaridan ko'rsatyapman. Bizda mana shunday ishlardan, mana shu O'zbekistonda ham shunaqa ishlar bormi? Ko'rganlar bormi? Mana shunaqa fabrikalar bizda O'zbekistonda ham bormi? Og'aylar, mana ko'rib turibsizlar, mana shunday kattalikda juda ilg'or texnologiya. Yozdan qishin talab juda kuchli ishlab chiqarishga. Sababi har gal bu havolandirmaga talab kuchlilikcha davom etadi. Chunki yozdan qishin hech bir to'xtab qolgan joyi yo'q. Tinimsiz ish va yana ish bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar. Mana shu narsani sizlar e'tiborlaringizga havola qilganim sababi mana shu ko'pchilik qiziqadi. Ba'zilar albatta o'z fikrini bildiradi. Kimlardir shunaqa narsalar qilaman deydi. Kimlardir bu videomiz albatta ma'qul keladi degan umidda qilaman. Negativ yozmaysizlar degan umiddaman. Mana ko'rib turibsizlar.
Mana shunday juda katta mashina. Judayam haligi ilg'or. Mana ko'rib turibsizlar, ham tok. Mana bu shilanlar ko'rib turibsizlar, shilan mana shu mana qo'lim bilan ko'rsatyapman. Mana shilanlar, mana 3 qator shilanlar. Mana hayla ko'rib turibsizlar, hammasi pastga tushgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, o'shalar havo va havolar bilan bu havo bilan ishlaydi. Mana ko'rib turibsizlar, mana bu nimalarni havo bilan mana shular mana shular mana shu tunkani mana qisadi. Qisib robotlashtirilgan. Olib kelib shitdan chiqarib beradi. Ko'rib turibsizlar, mana shunday bir qiziqarli mana ichlarini ko'rsangiz, hamma tomon kabel. Kabel ko'rib turibsizlar. Shunaqalik qiziqarli holatlarni sizlar e'tiborlaringizga havola qilib qo'yapman. Ko'rib turibsizlar, mana shu narsani ishlab chiqarishda o'zi ham ancha mashaqqat, ancha kuch talab qiladi. Mana ko'rib turibsizlar, buni ham mana qalini yuqasi bilan mana 60lik 60, 50, 70, 80 tunikalar keladi. Mana shunaqa tunikalardan mana shunday har xil turdagi nimalar ishlab chiqiladi. Mana ko'rib turibsizlar, mana shunday katta mashina, mana shunday mana ko'rib turibsizlar, hatto ekranga ham sig'maydi. Mana ekranda sal aliga qilib, mana sizlar e'tiborlaringizni havola qilaman deyapman. Mana shunday katta mashina mana shu narsalarda ishlab chiqiladi. Bizda O'zbekistonda ham shunaqa mashinalar bormi, yo'qmi? Xabari borlar bormi? O'zbekistonda mana shunaqa fabrikalar bormi? Ishlab chiqarish fabrikalar bormi hozirgi paytda? Mana qarang-ku, mana shunday narsalar ishlab chiqilib, undan so'ng bu yerdan kelib, mana qarang-ku, mana shu yerdan chiqadi. Mana ko'rib turibsizlar, mana shunaqa haligilar bor. Mana shular hozir tunuka kelgandan keyin mana bular yuqoriga ko'tariladi va mana bu bosadi. Mana bu bosadi, bu yuqoriga ko'tariladi chiqib ketmasligi uchun va tunukani qarib nima qilib beradi. Mana shunchalik mana ko'rib turibsizlar. Mashina ishlab turibdi. Hozir ishlar joyida yoniq turibdi-da. Ko'rib turibsizlar, mana shunday kattalikda mashina. Undan so'ng yoqdan chiqqandan keyin mana bu mana shuni ko'rsatganman, esingizda bo'lsa, mana bu mana bu mana uni bossangiz e'tibor qilyapsizlar, mana mashina ishlari ishlar joyi. Ishlar joyini albatta qarang, ko'rib qo'yapsizlar. Ko'ryapsizlarmi? Qanchalik haligi mana bu motorchasi, motori va mana bu yerda mana moy solinadi. Mana shu qutida moy bor. Moy bilan ishlaydi. Ham mana havo. Mana shular havo. Mana ko'ryapsizlar. Havo bilan ham havo ham haligi bilan ishlaydi. Mana shunaqa. Mana bu boradi. Bu mashina mana bu yerlarda tiqib yopishtirib mana shu yerda ko'rinyaptigan umiddaman. Mana shu yerda yopishtirib xuddi mana shunday qilib boshdan oxirigacha mana bu yerda bir 50 10 sm joyini boyagi molotok bilan pachaqlanadi. Qolgan joy mana bu yerdan bir qayriladi va mana bu yerdan bir qayriladi molotok bilan. Qolganini o'sha bilan mashina yopib mana ko'shalar deymiz. Mana ko'shalar mana shunday holatlarda qo'yiladi. Hozir ishchilarimiz davom etyapti. Keyin mana bunga qo'yiladi. Mana ko'rsangiz, mana bu ham ishlaydi. Hozir bunda ham havo yo'q. Havo o'chirilgan. Mana shunaqa gaplar, hurmatli obunachilarimiz. Biz keyingi videolarimizda albatta sizlarning e'tiborlaringizga qiziqarli bo'lgan havola qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Eng qiziqarli va quvnoq videolarini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat, oilaviy baxt va omad tilayman. Bizni kuzating va albatta like bosing. Biz undan tashqari yana qiziqarli bo'lgan hayotimizdagi bo'lgan videolarni ham e'tiborlaringizga havola qilamiz. Sizdan
qanaqadir bir videolar, o'zingizga bo'lgan qanaqadir mashinami, ehtiyot qismlar va nimalarni bo'lsa, albatta video qilib bizga yuborishingiz mumkin. Albatta biz mana shu YouTube orqali sizning talab va istaklaringizga binoan e'tiboringizga havola qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin. Bizni kuzatganingiz va ajratgan vaqtingiz uchun tashakkurlar deb qolaman. Omon bo'lingizlar.